Ahmad ismining ma'nosi: Allohga ko'p hamd va sanolar aytuvchi kishi, maqtovga, olqishga sazovor. Shakllari: Ahmad Ali, Ahmadbek, Ahmadjon, Ahmad Diyor, Ahmad Nazar, Ahmad Nur, Ahmad Sher, Ahmadulla, Ahmad Yor, Ashur Ahmad, Bobo Ahmad, Boy Ahmad, Din Ahmad, Fayz Ahmad, Hoji Ahmad, Mir Ahmad, Mirza Ahmad, Muhammad Ahmad, Nur Ahmad, Nur Ahmad, Pir Ahmad, Said Ahmad, Sher Ahmad, Shodi Ahmad, Sulton Ahmad. Ismlar ma'nosini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'lib, kunlik roliklarimizni o'tkazib yubormang.